بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعند تخمين شعبان أيام بيشين سيم كيلد جرم بيش كن قلي أبتر رمضان كرشة عليكم إن شاء الله ramazonga tayyorgarlik darslari davom etadi shavbon oyini fazilatlari ba'zi ahkomlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallamni va salaf solihiylarni holati mana shu haqida inshaalloh bahs qilamiz usomat ibn zayd roziyallohu anhudan rivoyat qilingan aytdiki qultu ya rasululloh men aytdimki yo rasululloh lam aroka men aytdimki oylardan biron oyda shabonda ro'za tutganingizchalik ro'za tutganingizni ko'rmadim ya'ni ramazondan tashqari oylar to'g'risida gap ketyapti ramazondan tashqari boshqa o'n bir oyda shabonchalik ro'za tutganingizni ko'rmadim judayam ko'p tutganidan payg'ambarimiz salllohu alayhi vasallam shunday صلى الله عليه وسلم ذاك شهر تغفل الناس فيه عنه بين رجب ورمضان فقال ان صلى الله عليه وسلم عيطلعك رجب ورمضانين اورتسدى ودمر ونن غافل بلاد جمبري ايضا وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين وهو amallar olamlarning robbiga ko'tariladigan bir oydir vaibbay men ro'zador bo'lgan holda amalim ko'tarilishini xohlayman dedilar nasoiy rivoyati boshqa ba bir hadisda anas ibn molik roziyallohu anhudan qola kana rasululloh sollallohu alayhi vasallam alayhi rasulillohi salo an rasululloh sollallohu alayhi vasallam biron kunni qoldirmasdan doimiy ro'za tutar edilar hatto biz aytardikki rasulullohni fikrlarida bu yil ro'zasiz o'tkazish bo'lmasa kerak deb ya'ni mukammal tutsalar kerak shunchalik ko'p ketmaga tutib ketaverardi ko'rib sahobalar o'ylashardiki tamom endi mana shu yil oxirigacha ro'za tutsa kerak rasululloh so'ngra ro'za tutmasdan og'zi ochiq holatda yurardilar hatto biz aytardikki bu yil ro'za tutmasa kerak deb ya'ni bir tutsa ko'p tutib ketar payg'ambarmi bir tutmasalar ro'zani ko'pincha tutmasdan davomli ketishardiki hatto sahobalar boshqa tutmasa kerak bu yil deb o'ylashadiro'zalarning unga eng suyuklisi shabonda edi imom ahmad rivoyat qilgan bu hadisni mana oxirida aytyaptiki eng suyukli ro'za payg'ambarimizga shabon oyligii ya'ni bu bu hadislar albatta ramazondan tashqari boshqa oylar to'g'risida kelayotgan hadislar ramazondan boshqa o'n bir oy ichida eng suyuklisi shavbon ro'zasi bo'lgan payg'ambarimiz alayhi vasallam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu shabon oyida mana yigirma besh kun qoldi nihoyatda ko'p ro'za tutardilar hattoki ro'zani ko'p tutganlaridan payg'ambarimizni ayollari mukammal shabbonni to'liq tutgan deb o'ylashadi aslida boshqa hadislar bilan solishtirib tadbiq qilinganda ulamolar aytishganki ramazondan boshqa biron oyni to'liq tutmagan lekin judayam ko'p tutganidan ba'zi onalarimiz payg'ambarimiz sollalohu layhi vasallamni ayollari o'ylashganki to'liq tutyapti shabbonni deb o'ylashgan ko'pligidan buxoriy va muslim rivoyat qilgan hadisda oysha onamizdan keladi va abu bakr roziyallohu anhudan ham rivoyat qilingan aytadiki kana rasululloh sollallohu alayhi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam to biz boshqa ro'za tutishni tark qilmaydi deb aytgunimizga qadar ro'za tutadi va ro'za tutmaydi deb aytgunimizga qadar og'zi ochiq yuradi ya'ni uzoq vaqt ro'za tutib ketardi biz aytardikki bo'ldi endi og'zi ochmasa kerak uzoq vaqt ro'za tutmas edi biz aytardikki endi tutmasa kerak shu mukammal oxirigacha yilni oxirigacha tutmasa kerak kerakvamaaytu <laughs> <laughs> rasulullohi <laughs> sollallohu alayhi vasallam istakmala shahrin illa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ramazon oyidan boshqa biron oyni ro'zasini komil qilganini ko'rmadim mana shu hadis dalil bo'ladi ya'ni ramazondan boshqa oyni to'liq tutmagan payg'ambarimiz oysha onamiz aytyaptiki ramazon oyidan boshqa biron oyni ro'zasini komil qilganini ko'rmadimv shavbon oyidan ko'ra biron oyda ko'proq ro'za tutganini ko'rmadim deyapti eng ko'p ro'zani mana shu shabbon oyida tutgan bu buxoriy va muslimni rivoyati endi boshqa rivoyatlarga qarasak nasoiy va termiziyni rivoyatiga oysha onamizdan bu rivoyat ham ma na lh shabondan ko'ra biron oyda ko'proq ro'za tutganini ko'rmadim uni kam kunlarida mustasno to'liq ro'za tutar edi mana bu yerda kana yasumuhu shavbonni ro'za tutardi illa magar ham kam kunlar mustasno mana shu hadis ham dalil bo'lyaptiki shavbonni mukammal tutmaganligi kullahu balki hammasini ro'za tutar deyapti ya'ni bal idrob uchun birinchi jumladan oyisha onamiz boshida aytdilarki ozgina kunlar mustasno butun shabonni ro'za tutardi keyin u jumladan ham yuz o'girib balki hammasini ro'za tutar demak bu yuqoridagi buxoriy muslimni hadisiga ka qarama qarshi bo'ladi zohira ya'ni ki, bu yerda aytyaptiki bu bal bu yerda taraqqiy uchun ya'ni butun shabonni ro'za tutardi deyapti lekin buxoriy muslimda aytyapti yo'q ramazondan boshqa biron oyi to'liq ro'za tutmagan deyapti ulamolar buni aytishganki juda yam ko'p tutganidan mubolag'a uchun oysha onamiz shunaqa deyapti yoki haqiqatdan ham ko'p tutgandan to'liq deb o'ylagan bo'lishi mumkin abu davudni rivoyatida keladi alayhi karasullloh rasulullohga oylarning eng suyuklisi shabonni ro'za tutish edi so'ngra uni ramazonga ular edi demak mana bu hadis ham to'liq tutilishiga dalolat qilyapti shu yuqoridagi aytgan tatvih qo'llanildi boshqa ummu salamadan rivoyat qilingan hadisda aytadiki bu ham onalarimizdan ma maratu rasululloh sallallou alay rasulullohni shabon va ramazondan boshqa ikki oy ketma ket ro'za tutganini ko'rmadim demak bu hadisga ko'ra ham to'liq shavbonni tutgan bo'ladi demak murod shavbonni judayam ko'pini tutgani hattoki onalarimiz shunday deb o'ylashgan ya'ni to'liq deb o'ylashgan bundan ahamiyati ma'lum bo'ladi ya'ni biz e, biz uchun bu hadisda nima ibrat keladi nima dars chiqadi ya'ni mana shu oyda ko'p ro'za tutish hatto uydagilar bizni to'liq shabbonni mukammal tutdi deb o'yladi agarcha to'liq tutilmasa ham ba'zi ahli ilmlar aytishganki oylarni ichida shavbon ro'zasi eng afzal deyishgan agarcha ba'zi rivoyatlarda muharram oyini ro'zasi afzal deyilgan ya'ni nafl ro'zalar haqida abu hurayradan rivoyat qilingan hadisda imom muslim rivoyat qiladi aytdilarki afdalu siyami bada shahrullohil muharram ramazondan keyin ro'zalarning eng afzali muharram oyida ro'za tutish deyaptilar demak bu hadisga ko'ra muharram oyi afzal deyilyapti va ba'zi ulamolar aytishgan shabon oyi afzal deyilyapti chunki yuqoridagi hadisda shavbon oyi afzal solati dey farz namozdan keyin namozlarni eng afzali kecha namozi ya'ni tunda o'qiladigan tahajjud namozi nafllari ichida eng afzal va bu nasoin rivoyatida ham keladi ro'zalarni afzali ramazondan keyin bu sizlar muharram deb nomlaydigan ollohning deb ulamolar nima uchun mana shu shabon oyini ro'zasini afzalligini sabablarini aytib berishgan hikmatlarini sababi ya'ni aynan bu boshqa bir ibodatlarga qiyos qilishganki farz namozlari bilan sunnat ravatib sunnatlarga qiyos qilishgan ya'ni ma'lumki butun nafl namozlar ichida eng afzali sunnati muakkadalar sunnati muakkadalar afzalroq nafldan ko'ra ya'ni bomdodni ikki rakat sunnati masalan peshinni bi'rt rakat sunnati keyin farzdan keyin yana ikki rakat sunnati va hokazo mana shu sunnati muakkadalar sunnati ravotim deyiladi mana shular nafl namozlardan ko'ra afzalroq bo'ladi sunnati muakkada shuning uchun ham mana shu afzalligini sababi u farz namoziga yaqin bo'lgani uchun chunki farz namozdan yo oldin yo keyin peshinda masalan oldin ham bor keyin ham bor buni yaqin bo'lishiga hikmati yaqin bo'lishini bir hikmati u farz namozini to'ldiradi farz namozidagi ke kamchiliklarni ketkazadi va farz namoziga tayyorgarlik bo'ladi ba'zi ulamolar aytishgan masalan inson uyqusirab ertalab turganida ikki rakat bomdodda sunnatini o'qiyotganda biroz o'ziga keladi fikri zikri diqqat e'tibori o'ziga kelib biroz uyqusi ochilib farz namoziga go'yo tayyorgarlik ko'radi shundan keyin farz namozini mukammal o'qishiga bir imkon bo'ladi mana bu jismoniy jihatdan ham bir tayyorgarlik bo'lyapti va uni to'ldirish bo'lishi farz namozlari kamchiliklariga bu hadislarda keladi ya'ni qiyomatda alloh taolo birinchi so'raladigan narsa namoz deb keladi ba'zi hadislarda shunda namozini qaranglar deydi olloh taolo farz namozlarini o'lchashadi agar kam bo'lsa alloh taolo aytadi sunnatlari bilan to'ldiringlar mana shu sunnati muakkadalar mana shu afzalligi shuning uchun farzni atrofida bo'lib farzni to'ldiradi ular kamchiliklar ana endi ramazon ro'zasini boshida shavbon oyidagi ro'za va ramazondan keyingi shavvol oyidagi ro'za ham aynan shunaqa ya'ni farzni atrofidagi ikkita sunnati muakkadaga o'xshab bular ham ramazon ro'zasini to'ldiradi ramazonni kamchiliklarini to'ldiradi mana shu shavbonda shuning uchun ro'za tutib bir ham tayyorgarlik ham kamchiligini ramazonni kamchiligini ko'taradi shavvol oyi ham shunaqa ya'ni ramazon tugagandan keyin hadislarda keladi shavvol oyini olti kun ro'zasi mana bu ham demak kamchiliklarni ko'taradi mana bu bir hikmati boshqa bir hikmatini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari aytdilar hadisda chunki so'radiki usoma so'ragan ediki boshqa oydan ko'ra shabonda sizni ro'zani eng ko'p tutayotganingiz ko'rindida shunda payg'ambarimiz sababini aytdi payg'ambarimiz aytdilarki bu rajab bilan ramazonni o'rtasidagi odamlar g'ofil bo'ladigan bir oydir bu mana yani bu bir sababi ya'ni odamlar g'ofil bo'ladigan bir paytdaligi va ikkinchi sababi aytdilarki bu oyda amallar allohga ko'tariladi men ham ro'zador bo'lgan holda amalim ko'tarilishini xohlayman demak bu yerda ikkita nuqta haqida bahs qilish mumkin birinchisi odamlar g'ofil bo'lgan bir, e, bir payt ya'ni rajab va ramazonni o'rtasida odamlar g'ofil bo'ladigan birpayt ikkinchisi bo'lsa amallar olloh taologa ko'tariladigan bir payt bo'liho bularni batafsil bayon qilinadigan bo'lsa rajab bilan ramazonni o'rtasida keladi shavbon oyi va rajab oyi ham harom oylardan hisoblangani uchun juda yam ulug' oylardan ramazon ham ulug' va odamlar ko'proq zehnida mana shu rajab va ramazon bilan mashg'ul bo'lib qolishadi va o'rta bularni o'rtasida bo'lgan shavbonga uncha ahamiyat bermay qo'yishadi shuning uchun payg'ambarimiz aytyaptilarki bu rajab bilan ramazonni o'rtasida bo'lgan odamlar g'ofil qoladigan bir oy deyapti chunki ko'pchilik rajabga ahamiyat beradi ramazonga ahamiyat beradi lekin orasidagi shabbonni muhimligini bilmay qoladi hattoki ba'zilar o'ylaydi rajab oyi ayı, shabbon oyidan ko'ra ro'za tutish afzalroq deb ya'ni rajab oyida ro'za tutish nafl afzal deb holbuki unday emas shavbon oyini ro'zasi afzalroq yuqorida hadislar o'tdi ibn rajab aytadi mana shu hadisdan kelib chiqib aytadiki demak shariatda kelgan ya'ni mashhur bo'lgan ba'zi zamonlar ba'zi vaqtlar bor va ya'ni fazilati kelgan ba'zi vaqtlar bor va fazilati kelgan ba'zi oylar bor va fazilati kelgan ba'zi makonlar joylar bor va fazilatli ba'zi shaxslar bo'lishi mumkin shaxslar keladi ya'ni hadislarda payg'ambarimiz sahobalarni ba'zi fazilatlarini aytadi va lekin mana shu fazilatli vaqtlar bo'lsin fazilatli joylar yoki shaxslar bo'lsin boshqa bir joy bulardan ba'zi jihatlardan afzal bo'lib qolishi mumkin ibn rajab ambai aytadi masalan qaysidir jihatdan undan ko'ra afzalroq bo'lib qolishi mumkin o'sha fazilatli joydan yoki fazilatli vaqtdan yo mutloq deydi yoki ba'zi bir xususiyatlari bilan afzal bo'lishi mumkin bu narsa payg'ambarlar to'g'risida e'tiqodda ham keluvdi masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam aytadiki qayta tirilish boshlanganida birinchi bo'lib yer ochilganida men chiqaman deydi va chiqqanda muso alayhissalom turgan bo'ladi arshchi oyoqlaridan birini ushlab turgan bo'ladi ya'ni bu muso alayhissalomga xos bir fazilat va boshqa payg'ambarlarga o'ziga xos ba'zi fazilatlar bor ba. ibrohim alayhissalomga libos kiydirilishi masalan oxiratda va boshqa demak bu u degani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamdan afzal bo'lib qolmaydi lekin qaysidir xususiyati bilan afzal bo'lishi mumkin va oylarda ham shunaqa mutloq olganda ramazon oyi afzal lekin ba'zi xususiyatlari bilan demak boshqa oylar ham bir fazilatga ega bo'lishi mumkin ekan mana bu narsani ko'pchilik tushunmagani uchun keyin o'sha makonlari yoki zamonlari qadriga boradi va ko'proq o'sha mashhuri bilan mashhurini kutadi o'sha mashhur bo'lganini shunga ahamiyat beradi lekin boshqasiga ahamiyat bermaydi shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'p ro'za tutib ko'p ibodat <imitation> qilardi va so'ralganda aytdiki ya'ni nima uchun <imitation> mana shu shabonda ko'p ro'za tutgan holatda sizni ko'ryapman deganda aytdiki bu odamlar g'ofil qoladigan payt ko'pchilik bilmaydi payg'ambarimiz shuni ya'ni ibodat bilan to'ldirmoqchi bo'ldi mana shu vaqtlar va bu mana shu hadisdan ulamolar bir hukm chiqarishganki ya'ni demak odamlar g'ofil bo'ladigan vaqtlarda ibodat qilish mustahab bo'ladi xos mana shu odamlar ko'pincha g'ofil bo'ladigan boshqa ishlar bilan yo dam olish bilan mashg'ul bo'ladigan paytda inson ibodat qilishi bu mustahab bo'ladig va alloh taologa ko'proq suyukliroq bo'ladi chunki hamma boshqa ish bilan mashg'ul bandasi ollohni zikri bilan ollohni ibodati bilan mashg'ul olloh yaxshi ko'radi mana shunaqa vaqtlari demak g'animat bilish kerak deyishga va hatto ba'zi salaf solihiylar xufton bilan shomni orasini ihyo qilishga harakat qilishgan namoz bilan ya'ni shomdan keyin xuftongacha namoz bilan o'tkazishgan va aytishardiki bu g'aflat vaqti deyishardi ya'ni demak g'aflat payti ular g'animat bilishgan chunki bu paytda ibodat qilish boshqa paytdan ko'ra afzalroqligi ma'lum bo'lyapti va hadisda kelgandek masalan kecha kechasi ertalabga yaqinroq vaqtlar ko'pchilik odatda bu paytda uyqu bilan mashg'ul bo'ladigan payt va payg'ambarimiz hadisda aytdilarki farz namozlardan keyin namozlarni eng afzali fi javfillayl kechani ichidagi namoz yarim kechasi bo'lgan namoz va erta kechani uch qismi uch qismga bo'lsak shuni oxirgi uchinchi qismida xususan duolarni qabul bo'lishi haqida hadislar bor va mana shuning uchun ham payg'ambarimiz sll alayhi vasallam xufton namozini kechani yarmiga kechiktirishni xohlayapdi lekin ummatga mashaqqat bo'lmasin deb kechiktirmadi chunki bu payt odamlar g'ofil bo'ladi dam oladi shu paytda xuftonni o'qishda ok, işte, ko'proq fazilat bor mustahab ibn umar rivoyat qilgan hadisda keladi muslim rivoyati aytadi bir kechasi biz rasulullohni kutib qolib ketdik xufton namozi uchun kutib qolib ketdik ketdikpayg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kechani uchdan bir qismi o'tganida yoki undan ham keyin chiqib keldilar biz bilmaymiz uni oilasida bir narsa mashg'ul qilib qo'ydimi yoki boshqa sababmi va payg'ambarimiz chiqib aytdilarki sizlardan boshqa din ahllari ham kutadi bu narsani delar boshqa bir rivoyatda yer yuzida sizlardan boshqa hech kim bunday ibodatni kutib turgani yo'q deganlar va shu yerda aytdilarki agar ummatimga og'ir bo'lmaganida mana shu vaqtda o'qirdim xufton demak bu hadislar hammasidan kelib chiqadigan dars ya'ni odamlar g'ofil bo'ladigan paytda ibodat qilishi allohga suyukliligi mana yani shu paytlarni g'animat bilish mana yani shunaqa paytlarda zikr qilish ham demak savobi ko'proq bo'ladi shuning uchun ham hadislarda keladi odamlar g'ofil bo'lgan joylarda zikr qilinishga ko'proq savob keladi boshqa paytdan ko'ra masalan bir hadisda payg'ambarimiz aytdilar kimki bozorga kirsa va aytsaki la ilaha illalloh la şerikele, lahul mulku, lahul illaloh olloh taolo unga ming ming bor hasan yozadi ya'ni millionta hasan yozadi va undan ming ming bor gunohni ya'ni millionta gunohni o'chiradi deydi ya'ni millionta savob yozib millionta gunohni o'chiradi deyapti mana shu zikrga va uni million darajasini ko'taradi va unga jannatdan bir qasr quradi bu fazilat nima uchun mana shu paytda ya'ni odamlar ko'pchiligi g'ofil bo'lgan bir paytda zikr bilan mashg'ul bo'lgan va bunga sahobalarni hayotlaridan ham ba'zi osorlar bor toriq ibn shihob salmoni forsiyni oldiga ziyorat kelganda salmoni forsiyni ibodatini ko'rmoqchi bo'ladi ya'ni sahobalari ibodatlari bilan ular qiziqishgan shunda kecha kechani oxirida turib ibodat qilganini ko'radi ya'ni kechani oxirida tahajjudga turib kechani ma'lum bir qismida ibodat qiladi va u gumon qilganidek topmadi ya'ni u sahoba bu uxlamasa kerak umuman deb o'ylagan mukammal ibodat bilan o'tkazsa kerak deb o'ylagan keyin ko'rdiki yo'q kechani bir qismida tahajjud o'qiyapti ma'lum bir qismida turib o'qidi oxirgi qismida bu o'zi kutganidek chiqmadi keyin shuni zikr qildi salmonga aytdi bu narsani shunda salmoni forsiy aytdiki besh vaqt namozni muhofaza qilgin yaxshilab saqlagin saqlaginde bular jarohatlarga kafforat bo'ladi dedi va qachonki odamlar xufton namozini o'qishganida uch xil darajada bo'ladi insonlar uch xil darajada bo'ladi ya'ni xufton namozini o'qib bo'lganidan keyin ertalab kechani insonlar uch xil o'tkazadie xulosasini aytsak kechani uch xil odamlar o'tkazadi birinchisi kecha -ke ularni zarariga bo'ladi ba'zi odamlar borki kechani o'ziga ziyon holatda o'tkazadi ba'zi odamlar borki kechani o'ziga foydali holatda o'tkazadi va uchinchi qism odamlar kecha ularni foydasiga ham emas zarariga ham bo'lmaydi bir foyda ham bo'lmaydi bir zarar ham bo'lmaydi mana shu holatda o'tadi va bularga keyin aytdiki bir kishi borki kechani g'animat bilib ibodat qiladi odamlar g'ofil bo'lgan paytda bu foyda bilan chiquvchi odam ikkinchisi borki boyagilar sharlyaptiki ya'ni kechani boshqalar g'ofil paytda gunoh bilan o'tkazadi bu zarar bilan chiqib keluvchi odam va uchinchisi odamlar g'ofil paytda bu ham sekin uxlaydi xutonni o'qib oh, kelib oh, uxlaydi oh, dedi bu odam zarar ham qilmaydi foyda ham qilmaydi va aytdiki oxirida oh, nasihat qil aytdiki sen chuqur ketishdan saqlangin ya'ni chunki nimaga bu nasihat qilyapti chunki u qoniqmadi qoniqmagani Kanıkma uchun so'ragan edi ya'ni u o'yladi kechalari uxlamay chiqish kerak deb o'ylagan edi shunda aytdiki sen chuqur ketishdan saqlangin va va sen o'rta yo'lni lozim tutgin yani. o'rtacha kuching yetadigan bir yo'lni lozim tut sunnatga muvofiq bir yo'l chunki payg'ambarimiz davrida ham <laughs> uchta yigit haligi mashhur hadisda kelani shularni bittasi nima deb aytuvdi kechalari umuman uxlamay ibodat qilaman de shunda payg'ambarimiz qattiq g'azablangan aytdiki men en sizlarni eng taqvolilarman dedi kechani bir qismida ibodat qilaman bir qismida dam olaman mana shu sunnatga muvofiq va salmon unga aytdiki o'rta yo'lni lozim tutgin va davomli qilgin mana shu ishni alloh taologa amalni kam bo'lsa ham davomlisi yoqadi ya'ni amalni o'ta ko'p qiyin bo'lgani emas balki kam bo'lsa ham davomli chunki inson qiyin bir amalga kirishdimi ma'lum bir vaqtga kelib tashlab qo'yadi kuchi yetmay qoladi tashlab qo'yadi keyin aytildiki mana bu odamlar g'ofil bo'lgan vaqtda ibodat bilan o'tkazishni fazilati aytilyapti buni hikmatlari nimada nima uchun bunday uh, hikmat uh, foydalar bor chunki birinchi sabab aytishgan chunki maxfiy bo'ladi maxfiy bo'ladi odamlarni uh, xabari bo'lmaydi bu payt bu amallari maxfiy bo'lishi bu banda bilan olloh taoloni orasida bir sir bo'ladi va uh, riyo ham aralashmaydi salaf solihlar o'zlarini ibodatlarini yashirishga harakat qilishgan hatto ba'zilari qirq yil davomida ro'za tutgan lekin hech kim ro'za tutganini bilmagan ikkita yopgan nonni olib bozorga chiqib ketar ekan uydagilar keyin bozorga chiqib uni sadaqa qilib ekan o'zi ro'za kechgacha ro'za tutib uyga kelib keyin ovqatlanar ekan uydagilar o'ylaydi shu yopgan nonni olib ketdi ishxonada yesa kerak do'kondadeb u do'konda bozordagilar o'ylaydi uyidan choy ichib kelgan bo'lsa kerak qirq yil davomida mana shunday nafl ro'za tutib o'tkazgan salaflar bor demak ular yashirgan ibodatlarni hozir mana shu davrni bir kamchiliklaridan bu mana shu e, hozirgi kundagi nizomni musulmonlarni bir o'zgartirishiga musulmonlarga ta'siridankiyi manfiiy ta'sirida musulmonlar o'zini amallarini Uh, ko'rsatish bir oddiy holatga aylanib qoldi uh, ya'ni hajga borsa ham masalan rasmga tushadi yoki videolarga olinadi hajga borsa ham umraga borsa ham bir namoz o'qisa ham uh, har qanaqa ibodat qilsa ollohni yo'lida infoq qilsa infoq qilayotganini ham oladi uh, albatta oladi kutib turadi va ollohni yo'lida jihod qilsa ham albatta rasmga tushish kerak videolarga tushish kerak mana shunaqa bu musulmonlarni ta'sirlanishi bo'ldi ya'ni bu narsa aslida inson o'zi bilmaydi riyo agar insonda shu paytda riyo bo'lsa bu amalini botil bo'lishiga olib keladi hattoki hozirgi kunda ba'zi mashhur odamlar ya'ni twitterlardan foydalanishadi uni twitterda uni muxlislari kuzatadi har bitta gapini yozsa masalan o'n ming ellik minglab odamlar kuzatadi uni nima deyapti bir hikmatli gap aytadi yo ilmiy bir narsa tashlaydi shunaqa ba'zi odamlar men bir tahajjud o'qib kelay yoki borib haj qilishga ketyapman hajga yo o'zini ibodatlarini zohir qilib qo'yishadi mana shu narsalar demak bu narsalardan saqlanishga harakat qilish kerak ibodatlarni zohir qilishda uni aytishga hojat yo'q ya'ni yaqinlarimizga biz tahajjud o'qishga ketayotganimizni aytishga hojati yo'q ya'ni borib o'qib kelman ikkinchi foydasi maxfiy odamlar g'ofil bo'lgan paytda ibodat qilish nafsga qiyinroq bo'ladi qiyinroq bo'lgandan keyin savob ko'proq bo'ladi chunki al ajru ala nasab ajr mukofot mashaqqatni miqdorida bo'ladi ibodat qancha mashaqqatli bo'lsa shuncha ko'p savobli ajrli bo'ladi albatta shariatga muvofiq bo'lgan holatda shuning uchun ham mana shu odamlar g'ofil paytda ibodat qilish qiyinroq bo'ladi chunki bir qoida bor insonlarni ya'ni nafsiyatiga tegishli bir qoida al baliyatu ammat baliyat ya'ni bir qiyinchilik mashaqqat musibat umumiy bo'lsa yengil bo'ladi yengil bo'ladi ya'ni bir odamni o'zini do'koni yonib ketsa o'ta qiyin bo'ladi og'ir lekin butun bozordagilar do'koni yonib ketsa uni ko'tarish osonroq bo'ladi yoki masalan ba'zan odam uh, narsas o'zini narsasi o'g'irlab ketgan bo'lsa keyin qarasa ha, boshqalarni ham narsasi o'g'irlangansal yengilroq yengil tortadi yengil, bu insonni tabiatida bor narsa uh, shuning uchun masalan hattoki boshqa payt umuman ro'za tutmagan odamlar ham ramazonda tutish oson bo'lib qoladi nimaga hamma ro'za tutyapti hammani tutgani demak shu qiyinchilikka chekishni bardosh qilishni osonlashtiradi ana endi masalan hamma turib tahajjud o'qisa uydagilar turib yo bir inson shunaqa muassasada bo'lsa yo madrasada masalan yo etikovda qolsa masalan hamma turib tahajjud o'qiyversa oson bo'ladi nafsiga bu narsa osonlashadi lekin insonlar g'ofil paytda ibodat qilsa demak bu yerda boyagi turtki bo'lmaydi boyagi narsalar bo'lmaydi nafsiy bu narsa qiyin bo'ladi qiyin bo'ldimi buni savobi ham ko'p bo'ladi imom muslim rivoyat qilgan hadisda hattoki vasallam aytganlar ya'ni kelajakda keladigan payg'ambarimizni ko'rmay turib iymon keltiradigan kishilar to'g'risida payg'ambarimiz shu odamlari ya'ni dinni ushlash o'ta qiyin bo'ladigan paytda cho'g'i ushlagandek qiyin bo'ladigan bir paytda dinni ushlovchi odamlar haqida gapirdilar va oxirida aytdilarki o'shalardan amal qiluvchi odam uchun sizlarni ellitaglarni ajri bor ya'ni sizlardan ellik kishini ajri bo'ladi o'sha odamga dedilar <laughs> payg'ambarimiz shunda ba'zi rivoyatlarda keladi sahobalar <laughs> aytdiar <laughs> aytishdiki ulardanmi dedi sahobalar <laughs> ya'ni ulardan ellik kishini ajri bo'ladimi yo <laughs> bizdanmi sahobalar o'zini fazilatini bilardi endi hadislarga muvofiq payg'ambarimiz aytdilarki dedi ya'ni sizlardan sahobalarni elliktasini ajri bo'ladi keyin keladigan muslimda bir rivoyatida shuni sababi keladi innakum tajiduna alal yajidun chunki sizlar bir yaxshilikka yordamchi topasizlar lekin ular topmaydilar ya'ni sahobalar payti bir muhit bo'lgan yaxshilik e, bemalol ko'pchilik o'sha xayr ishlarni qilgan lekin bu payg'ambarimiz aytayotgan kelajakda ya'ni islom dinini ushlash cho'g'i ushlash bilan barobar bo'ladigan paytda inson yordamchi topmaydi balkim butun qavmi oilasi o'ziga qarshi bo'lib turgan bir paytda mana shuning uchun buni savobi ko'proq bo'ladi boshqa hadisda fatuba lil g'uraba g'ariblarga jannat bo'lsin dedilar mana shuning uchun ya'ni g'arib bo'lgandan keyin u unga amal qilish qiyinroq chunki uni oldida boshqa amal qilayotganlar yo'q u yolg'izlanib qolgan odam va boshqa hadisda keladi fitna paytida ibodat qilish meni oldimga hijrat qilish kabidirlar chunki fitna paytida inson mana shu fitna bilan g'ofil qoladi ibodatlardan uzoqlashadi shuning uchun shu paytda ibodatni bir fazilati bo'ladi Allah Teala faydalı ilim versin. Subhanakallahumma ve bihamdika ilahe illa ente estağfiruka ve töbüke.